Jurnalist Bobo Murod Abdullayev ishi doirasida 3 kishi qo'lga olindi. Abdulla Iskandar lavhasi. Ozodlikka ma'lum bo'lishicha qo'lazmalar instituti tadqiqotchisi 27 yashar Akrom Malikov ham Bobo Murod Abdullayevga qarshi ko'rsatma berish uchun gvardiyachi deb ataladigan MXX tergov hibsxonasiga olib kelingan. Malikov yaqinlarining ozodlikka aytishicha, piskentlik Akrom Malikov 16-yilning 22-iyul kuni qora maska kiygan MXX tezkor guruhi tomonidan olib ketilgan va yaqinlariga bu haqda jim yurish buyurilgan. Yaqinlariga Akrom Malikovning aynan nimada ayblangani shu kungacha aytilmagan. Malikovni yaqindan bilgan shaxsshunos olimning aytishicha, Malikov Abdulloh Nusrat taxallusi ostida internetda e'lon qilgan maqolalar ortidan qamoqqa olingan. Bu maqolalarda muallif O'zbekistondagi boshqaruv usuli va rahbarlarni tanqid ostiga oladi. Bir yil mobaynida Malikov hibsga olinganini yashirib kelgan yaqinlari Bobo Murod zimmasiga yuklangan ayblov xabarini eshitgach, sukutni buzishga qaror qilishdi. Akrom ana chiqadi, mana chiqadi deb aldab kelishdi. Endi Akrom Malikov zimmasiga og'ir ayblar qo'ylar ekan, biz jim tura olmaymiz, dedi Malikovning qo'lazmalar institutida ishlaydigan yaqinlaridan biri. 1-oktyabr kungi sud ajrimida Bobo Murod Abdullayevning Usmon Haqnazarov taxallusi bilan yozgan maqolalari uchun ma'lumotlarni Ravshanbek Solayev va Shavkatjon Ollayorovlardan olgani aytiladi. Inson huquqlari vakili Surat Ikromovga ko'ra, ular 28-sentyabr kuni MXX tezkor guruhi tomonidan qo'lga olingan. Ravshanbek Solayev va Shavkatjon Ollayorovlarni yaqindan taniganlar bilan suhbat asnosida Ozodlik muxbiri ularning O'zbekistondagi vaziyatga tanqidiy ko'z bilan qaraydigan muvaffaqiyatli tadbirkor bo'lishganini aniqladi. Bobo Murod Abdullayevga ma'lumot berib turganlikda ayblangan Ravshanbek Solayev O'zbekiston shou biznesi va boshqaruv elitasi ichida ancha ta'sirli shaxs bo'lgan. Solayevning yaqinlari uni dunyoviy demokratik jamiyat qurish tarafdori bo'lgan tadbirkor sifatida ta'riflashdi. Solayev yaqinlariga ko'ra, u O'zbekiston Jinoyat kodeksining 162-moddasi, ya'ni davlat sirlarini oshkor qilishda gumon qilinmoqda. Ayni paytda bu ayblov aks etgan hujjat ozodlikda yo'q. Solayevning yaqinlari esa ayblovlarning absurd ekan va oddiy tadbirkorning davlat sirlariga daxli yo'qligini aytishdi. Yaqinlarining ishonishicha, Solayevning Bobo Murod bilan bir qishloqdan ekanligi uning qamalishiga sabab bo'lgan. Bobo Murod Abdullayev ishi bo'yicha qo'lga olingan 3-chi figurant Toshkent va Toshkent viloyatidagi qimmat restoranlar egasi Shavkatjon Ollayorovdir. Uni yaqindan bilgan mulozimga ko'ra, Xorazmdagi Turk litseyini bitkizgan Ollayorov Toshkentda uslubani yangi bo'lgan restoranlar tizimini yaratib, biznes muvaffaqiyatga erishgan. Palete, Pavlin Mavlin, Hazrat Ali Buva restoranlari Ollayorovga oid. Bu restoranlarda shou-biznes vakillari bilan birgalikda yuqori martabali mulozimlar ovqatlangan, deydi Ollayorovni yaqindan bilgan mulozim. Unga ko'ra, restoranlar egasi bo'lgan Ollayorov ham davlat sirlariga daxldor bo'lmagan.